Assalomu alaykum hammalarga. Xohlasa navbatdagi zakazlarimiz ham tayyor bo'ldi. O'sha Korishnevoy Svetda 08 qalin MDFdan 5 ta rom, 3 ta eshik tayyorlab berdik. Bu Namanganda Haqlovotiga Isroil akamizni xonadoniga qilib berganmiz. Akamiz ham bizni internetdan ko'rib, eshik romlarimizni qalinligi, xizmatlarimiz ma'qul kelgan ekan. Aloqaga chiqib bizga telefon qilib razmerlarini berdi. Hisoblab berdim, ma'qul keldi. Keyin o'zimiz borib o'lchab, eshiklarni, romlarni o'ng chaplarini yozib, kelib xudo xolasa mana tayyorlab berganmiz. Bularimizni dastavka ustanovkalarga davr kelishilganmiz. Xo'p, hozir sizlarga bularning narxlari, razmerlari, qo'shimcha nima qilingan, eshikda korobkani qalinligi necha, xudo xolasa hammasini aytamiz. Eshigimiz bir qanotligi 90 ga 245, ikkita bir xil o'ng chapga moslab berganmiz zamogini. Ikki qanotimiz 120 ga 245. Derazalarimiz eni 1 metrga, bo'yi 170 bo'lgan 5 ta bir xil rom. Bularimiz oshimoshok, zamok, aynek, zaverka hamma yo'q qo'yilgan tayyor holatda ustanovkaga hozir ketamiz. Xo'p, bularimiz qalin 08 MDFda qilingan. 08 korobkamiz yog'ochdan 10 ga 4,5 sm-lik eshiklar ham, romlar ham bir xil bo'lgan. Oynagimiz yurganda tirqlab, salga sinib, sovuq kirib, qashilak tegmasligi uchun har bir ko'zini germetkalab solib qo'yganmiz. Xo'p, bularımizga undan tashqari eshikni o'ziga ham tepalariga, yonboshlariga shumga qilganmiz, ochib yopganda taraqlamasligi uchun. Xo'p, ichlarini chiroyli qilib MDF o'zidan kesaklarni ham ashishga qilganmiz. Nalishigini kattaligi 10 sm, kraskalarini 2 slowdan tiniq holatda qilganmiz. Laklarimiz Gench firmani yaxshi lakidan sepilgan. Bular kraskalar raklari o'chmaydi, qo'rqmasdan artib, tozalab ishlata olasizlar. Xudo xolasa garantiyalari bor. Eshikni o'ziga bagat etilish uchun tepasiga karniz, nalishlarga palasalar ochib qilib berganmiz. Zamogimiz har doimdek million brendidagi yaxshi sinaqda zamoklarimiz. Zamok oshimoshlik rom zaverkalarigacha bir xilda komplekt rangda qilganmiz. Eshigimiz qalinligi 4,5 sm ga chiqqan. Bitta eshigimiz bir qanotligimiz og'irligi o'rtacha 35-40 kg atrofida chiqadi. Ikki qanotligimiz og'irligi 45-50 kg atrofida chiqadi bir donasi. Shuning uchun eshigimiz og'ir bo'lgani uchun 3 tadan 6 ta, bir qanotlarimizga 08 og'ir bo'lgani uchun 4 tadan, ikki eshigimizga 8 ta oshimosh qo'yganmiz qalinlidan. Xo'p, ko'zga tashlanib chiroyli turish uchun o'sha glansiviy lak sepganmiz. Romlarimizni ham ikki ko'zdan qilib berganmiz. 5 ta romimizni hammasini bittadan ko'z ochiladigan qilganmiz. Lekin bularimizni bez palakomning holatda kelishganmiz. Xo'p, bularimiz yana bir e'tiborli joyi, ustanovka qilganimizni o'rnatganmiz. Eshik chiroyli turish uchun razmeri tushib qoldi. Mosladik shuni. Bilasizlar, odatda eshikni pramugasi tepada ko'zi kichkinaroq bo'ladi, romdagi kattaroq bo'ladi. Bunda razmeri tushganda o'zimiz borib joyni ko'rib moslaganmiz. Eshigimizni ham, romlarimizni ham pramugasini bo'yini bir xil qilganmiz. O'rnatilsa ustanovkadan keyin bularni syomkasini qo'yamiz, ko'rasizlar. O'rnatilganda tepadagi ko'zlar bir xilda, bitta katta kichik bo'lmaydi. Bir xil liniyada o'tadi. Tepadagi karnizni, pramugani katta kichiligi teng o'tib, juda chiroyli, tekis, akkuratni chiqadi. Shularga ham e'tibor berib, alohida o'zimiz borib ko'rgan shunaqa joylarga e'tibor beramiz. Pastini ham unaqa uzun bo'lib qolmasligi uchun bir-biriga uyg'unlashtirib, eshiknikidan uyg'unlashtirib, moslab chiroyli qilib berdik. O'shanda ham eshigimiz bo'yi past emas, eshikning bo'yi 1.93 bo'lgan. Normalniy balandlikda. Xudo xolasa shunaqa eshik romlarni o'lchab, sizlarga ham ma'qul kelsa, shunaqa holatlarda chiroyli qilib bera olamiz. Eshik romlarimizning ranglari ham har xillari bor, bemalol tanlab zakaz bera olasizlar. 99 607 69 00 da Telegram, WhatsApp, emaillarimiz bor. Aloqaga chiqib razmerlar bera olasizlar. Katalog tashlab beramiz, yoqtirsanglar, hisob-kitob qilib beramiz. Ma'qul kelsa, borib o'lchab, eshik romlarning oz ko'piga qarab, joyimizga qarab, dastavka ustanovka ichida yoki alohida kelishlar. Uzoq joylarga 2 ta 3 ta donaga bora olmaymiz. To'g'ri tushunasizlar. Bu yog'ini telefon qilsanglar gaplasha olamiz. Bularimizni dastavka ustanovka hamma narsasi bilan kelishilganmiz. Общий narxi 12 million 700 ming so'mga 3 ta eshik, 5 ta rom. Kvadrat metri 800 ming so'mdan to'g'ri keladi, romlari ko'p bo'lgani uchun. Agar sizlarda faqat eshik bo'lsa, 850 ming so'mdan qilib beramiz. Chunki eshikka ko'proq material, ko'proq zapchasi ketadi. Uni o'zingizlar ham bilasizlar. Xudo xolasa hamma ma'lumotini berdik. Ustaxonamiz Andijon viloyat Buloqbosh tumanida bemalol zakaz bera olasizlar. Hammalarga rahmat, salomat bo'linglar. Xudo xolasa hamma ma'lumotini qo'ldan kelgancha berdik, inshaalloh. Yoqqan bo'lsa, biz xursandmiz. Obuna bo'lib kuzatishda davom etsanglar, yana yog'ochdan MDFdan ajoyib rangdagi eshiklarimiz bor. Xudo xolasa hammasini qo'yib boramiz. Rahmat, salomat bo'linglar.